قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء القمر روح عطشى ليست تروى إلا من نبع الإيمان أنتم مزن تسقي Kofirlar shunda ham to'xtamadilar. Insonlarni, o'sha yerdagi Quraysh ahlini, kelayotgan ya'ni insonlarni Qur'onga quloq solish, ya'ni Qur'onni eshitishdan makr hiylalarni o'ylab topdilar. Qanday qilsak-ku, o'sha Qur'onni quloq solishdan to'ssak. Quraysh shaytonlaridan biri bo'lgan Nadir ibn Harith. Mana shu bir shayton, iflos, razil Quraysh ahlidan bo'lgan bir zot la'anahulloh nima qildi? Hira o'sha forslarni bir diyoriga borib, u yerdan fors shohlari haqidagi Rustam va Isfandiyor haqidagi rivoyatlarni o'rganib keldi. U o'sha ertakchi rivoyatchi shunaqa bir inson bo'lgan, to'xtab turman senga ko'rsataman deb, go'yonki, ya'ni Allohning Qur'oniga nisbatan borib, xossatan o'sha fors diyorlarida Rustam va Isfandiyor tarixlari juda mashhur bo'lgan, bizda ham bor bu narsalar. O'shani o'rganib kelib, qachonki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turib Qur'on haqida qiroat qilishni boshlaganlarida, o'sha boynagi razil Nadir ibn Haris turib, "Ey Quraysh ahli, kelinglar. Manga Muhammadning ertaklaridan yaxshiroq ertaklar bor, yaxshiroq rivoyatlar bor. Sizlarga shuni aytib beraman." derdi-yu, u kishini aytgan gaplarini to'sar edi. Ya'ni insonlar, ya'ni jaholatni ham qarangda, insonlar Qur'onni qo'yib, o'shanaqa insonlarga ergashganlar. Qachonki payg'ambarimiz ham da'vat qilsalar, ortidan borib, u kishi tugatgan bo'lsalar, turardi-yu, shu narsani aytardi. Manga undan yaxshiroq rivoyatlari bor. Kelinglar, Rustam va Isfandiyordan beraman, derdi na'uzubillah. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar. O'sha narsani ko'rgan Nadir ibn Harith qo'shiq aytadigan joriya sotib olib, xossatan buni qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga zid ish qilib, joriya qul, ya'ni ayol ashulachi, raqsga tushadigan ashulachi ayol sotib olib, kimning Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga moyillik bildiradiganini eshitib qolsa, moyil bo'ladi-yu kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga, uning uyiga borib yo yoniga borib, joriyasini yetaklab kelib, ashula va raqs qilib, o'shanga nisbatan qo'shiqlar kuylab, uning islomga moyilligi yo'qolmaguniga qadar mashg'ul bo'lar edi. Hozirgi har xil o'sha news, BBC, NBC, medialar, o'sha konsertlar, ana shu o'sha paytdagi konsertlarni olib kelib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kim moyil bo'lsa, chiqquniga qadar maylar quyib berib, raqqosalarni o'ynatib, chiqquniga qadar shu ishni qilar edi. Na'uzubillah. Alloh taolo bunga bir necha oyatlar, bir necha suralarda ana shu qola asatirul avvalin degan oyat bo'lsa agar, ulamolar, mufassir ulamolar aytganki, ana shu oyat ana shu Nadir ibn Harithga taalluqli. Ular aytardiki, bular, ya'ni bu gapning mazmuni, o'tgan o'sha qavmlarning ertaklari bu. Qola asatirul avvalin, bu o'tgan ertaklarning gaplari bu, deydilar deb ana shu bir necha oyatlar nozil qildi-yu, bir Luqmon surasining 6-oyatida aytayaptiki, "Wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi li yudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin." Odamlar orasida shunday kimsalar ham borki, ular bilimsizlik bilan o'zgalarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun va u yo'lni masxara qilish uchun behuda so'zlarni sotib olur. Endi bunga subhanalloh shu bitta oyatga juda ko'p sahobalar Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Umar, Ibn Kathir, juda ham ko'p olimlar mana lahful hadisni musiqa degan. Ana shu bo'ynagi Nadir ibn Harithga nozil qilingan oyat bu, xossatan uning o'sha musiqachisi bor edi,
joriyasi bor edi. Ana shu lahful hadis bu musiqa degan. Allohning yo'lidan ozdirish uchun va u yo'lni masxara qilish uchun ular behuda behuda gaplarni sotib olur deyapti-yu. Xuddi hozirgi insonlar ham shunaqa. Ya'ni konsertlar qo'yishadi. Ha, o'sha nima deydi? Hozirgi role models deydi-yu uni. Yulduzlar o'zbekchasida. Celebrity yulduzlarni o'sha konsertlarga chiqarib, go'yonki ko'ngil xushlik, ya bunaqa narsalarni qo'y. Qiyomat, ya Qur'on, unga olib vaqt bor. Pensiyaga chiqsang, 70 ga, 80 ga kirsang, bemalol oyoqni shu nima qilib, bemalol o'yna, kul, mazza qil. Qara, konsert bepul, ba'zi joyda bepul bo'lyapti konsert, subhanalloh. Endi nomlarini o'sha nimalar bilishadi. Ya'ni borganlar. Ya, nafaqat borganlar, o'sha yerda ishtirok qilganlar ham. O'shani subhanalloh. O'shalar bilishadi, shunaqa narsalar bilan islomdan chalg'ishadi insonlarni. Asl islomga borma. Shu mazza qil, hayot shundan iborat. Na'uzu billah. Ya Rabbi. Bundan tashqari, birodarlar, bu endi hazil-hazilu, bu ilm, bu omonat, qo'limizdan kelgan ozgina bir bilgan narsalarimizni sizlarga yetkazishga harakat qilyapmiz. Bu dinni tak tomiri bilan olib tashlaymiz. Yo, bu musulmonlarni onglari bilan urushib, hozir urushlar ong bilan bo'lyapti. Ya'ni unaqa urushlar qolib ketdi, bo'lyapti bunaqalar ham. Lekin fikriy urushlar juda ham ko'payib ketgan. Masalan, parabolistik antennalar. Har xil o'sha parabolistik antennalar orqali o'zlarini mafkuraviy buzuqliklarini, kinolarini, seriallarini musulmon xalqlarga singdirib, sig'dirib, shu musulmonlarni ongini olish maqsad. Na'uzu billah. Ammo bu narsani ko'pchilik tushunmayapti. Buni gapirsangiz agar g'alati ko'rinasiz. Hozir shunaqa bo'lib qoldi, hayot, zamon shunaqa bo'ldi. Bu kinolar, bu seriallar, bu zarar desangiz agar, siz qaysi asrda yashayapsiz? Bu qoloqlarning gaplarini gapiryapsiz. Bu yaxshi bu, bu eskicha shunaqa gaplarni gapirishadi. Subhanalloh, bu ulamolar buni ustiga ishlab, sizni bizga yetkazgan. Shulardan bittasi yaqinda chiqqan. Ular nafaqat ya'ni raddiya qiladi sizga. O'zini islomini, bizni islomimizni ichiga kirib, go'yonki o'zin munofiqlar. Ular shunaqa kirib, nomlarini almashtiradi. Masalan, qarang, g'arbdan chiqqan o'zi Liberal and Progressive Muslims deydi. Uni nima deydi o'zbekchasida? Erkin fikrlovchi musulmonlar. Yoki orientalist. Orientalistlar. O'sha musulmonlar ular. Qarasangiz, tarjima qilishadi, u bu tarixlardan mashalloh. Lekin u zahari bor ularni. Qur'oniylar, Qur'aniyun. Faqat bizga Qur'on yetarli. U hadislar hammasi u zaif, u aralashib ketgan. Shuning uchun Qur'onni o'zi bizga kifoya. Ana shunaqa narsalar sizu bizlarni dinimizdan chiqaradi. Uni bilmaydigan yosh ukalar, birodalar bo'lsa-gir, u da'vatlari bor, nimalari bor, televizorlari bor. To'g'ri, yaxshi gapni gapiribdi deysiz, lekin u ichiga kirib sizga zaharini sochadi. Shunaqa qiladiki, o'sha Qur'oniylarning asl maqsadi ham Qur'ondan sizni yuz o'girtirish, Qur'onga kufr keltirish. U haqida ulamolar, ustozlar juda chuqur gapirganlar, buni eshitishingiz mumkin inshaalloh. Demak, hozirda ham o'sha Nazir ibn Harisga o'xshagan insonlar bor, jamiyatlar bor, universitetlar bor. 24 soat ular o'sha islomni buzish uchun ishlaydi. إن كان ما ضمت منك إيه